Do'stlar, Rosa kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugun sizlar bilan Driving o'yinini o'ynab, maza qilib harakat qilamiz. Har doimgidek akalar, videoni boshlashdan avval urib oldim akalar, voy. Mayli, siz akalar, mayli siz. Короче, mana shu Driving, mana shu Driftchi degan o'yinni o'ynab maza qilib, endi Driftchi bo'lsa, короче, mana shu o'yinni o'ynab maza qilib harakat qilamiz. Har doimgidek akalar, videoni boshlashdan oldin doim eslatib o'taman. Kanalimizga yangi odamlar bo'lsa, like bosib qo'yinglar. Do'stlar, yana bitta gap, men kompyuterda video olib qo'ydim, lekin nimagadir kompyuterimda hali CapCut montaji nimagadir ishlamay qoldi. Shuning uchun ming bor turib. Ya'ni gapir, men sizlarga nima dedim. Короче, xudo xohlasa, CapCut yana boshqa ilovasi, shu ilovani yangilab, ya'ni tozalab nima qo'yib, o'sha videoni qo'yaman. Kompyuterda ko'rasizlar. Вообще o'zi qiziq video bo'lgan. U video nomi nima edi? Nimadir edi. Короче, videoda ko'rasizlar. Voy voy voy. Avle. Namuncha, va tez burilaman deb. To'xtanglar, mana qilaylik. Ana yaxshi akalar, ko'rasizlar akalar. Вообще to'zda zo'r. Xo'p, mana bunaqa ketaveramiz akalar. Xo'p. Mana biz TQD ichiga ketyapmiz. O'zbek mashinalarida TQD ichiga ketyapmiz. Qalay tushundinglar? Va. Xo'p. Yaxshi baby. Ana Kamaz ichi semizlik qildi o'shancha akalar. Kamaz semizlik qilmaganda allaqachon biz voy voy sekin sekin sekinroq sekinroq minyap yaxshi ketyapmiz. Hozirchalik yaxshi ketyapmiz. Voy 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 voy. Voy hey, qo'rqib ketdim o'zim ham. Ovoz amali, ovoz bo'ladi. Akalar, ovozim yaxshi akalar. Xo'p. Qaring, ketdi unda yana bir marta. Xo'p, bunday qilsak-chi akalar. Ne kamera, ne kamera nima? Ha, bo'ldi akalar. Voy voy, jina qolar ekan. Xo'p. Ya, bo'lmayapti-yu. Mayli, siz akalar, mayli siz. Necha ishlamay qolyapti, to'g'risi nimagaligini bilmadim. Chunki telefonim ancha qizib, nima ketaman, zo'r zaryadini ko'rsanglar 31%, 0.64. Voy voy, ko'zingga qara hozir yana o'lib ketasan deyasizlar. Ko'zingga qara hozir yana o'lib ketsang, yana nima berasan deyasizlar. Akalar, ko'rdinglar, orqamizda nimadir paydo bo'ldi. Ko'rasizlar, akalar, men drift qilib yuraman akalar. Kamazimiz semizlik qildi bo'lsa, Kamaz yana buni Kamaz o'ynab ko'ra, agar shuni ham semizlik qilsa bo'ladi. Hop. Voy voy voy, sekin sekin. Yaxshi. Voy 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 voy. Yo, mani Kamazmi? Qayerdan olishdi bular? Mana aka, mana aka. Mana shu Kamazda o'ynab ko'raylik yana bir marta bismillah deb aytib, давай. Ketdi akalar. Hani bismillahirrohmanirrohim ketdi. Yaxshimikin, a? Da, shunaqa yuraveraylikchi, yaxshiroq bo'lardi. Hop. Nima qilamiz? Burilamiz. Voy voy, sekin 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 sekin. Hayajonlanma, братишка, o'zingni bos. Братишка, ham kartochka. Hazil. Hop, yaxshi, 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 yaxshi. A, to'g'ri harakat to'g'ri ekanmiz, burilamiz ekanmiz. Qochib turing, братан, shunday o'tib ketib, urilmasdan o'tib ketib, faqat urilsiz qarangda lekin. Ha, burilar ekanmiz. Orqaga, nima orqaga qaytamiz? Undan oldin qaytsak bo'lardi-yu. Mayli. Давайте Kamazda drift. O'la drift qilmay, o'la drift qilmay, o'l Kamaz sig'maydi-yu. Kamazni ehtiyotlar. Ishlamayapti mana narsa ham. Hop, bismillah aytib yana bir bor. Ketdi. Qani, kam o'zi asli kompyuterda bir necha bor video qo'ymoqchi edim. Agar CapCut ilovasi nimagadir ishlamadi, chunki kompyuterimga CapCut ilovasi sotib qo'ydim. Ishlamadi, o'shaning uchun uzr so'rayman. Lekin xudo xohlasa, albatta ertaga chiqaraman o'sha videoni. Ertaga premyera qilib qo'yaman, yo'q bo'lmasa akada cho'zayman. Hop, burilamiz. Qani, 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 qani. Yaxshi baby. Endi qaytib vacha, vacha, vacha o'tib ketyapman. Ko'ryapsizlarmi akalar? Mendan zo'r mohir yo'q akalar. Hop, ha, o'le mohir demak, o'le mohir demak, o'l, bu Kamaz bu. Ulkan mashina sig'maydi bu vatdan deyapsizlar. O'zimiz tekamiz yaxshigina. Mana kamera bo'ldi akalar. Kamera achim bera qoling. Ha, bo'ldi akalar, mana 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 shunisi lekin zo'r akalar. Mana shunda menda bemalol undan oldin Kamaz ham shunday qilsam, vacha! Ko'rasizlarmi, driftchi mana men drift qilganman, hayotda drift qilmagan. O'le, hayotda drift qilmay, o'le, drift demay, o'ldirmay, drift degandan ko'raman akalar. Ko'rasizlarmi? Drift deganimiz sababi ana ko'rib turganingizdek akalar. Drift deganimiz sababi o'shanaqa bo'lib ketgan. O'shanaqa, o'shanaqa bo'lib ketgan joydan. Qalay tushundinglar akalar? Zo'r tushundinglar, men tushundim. Ha, короче, yana yaxshi tushundim. Voy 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 voy. Namuncha. Aror aka, bu o'yinni do'ndiratib qo'yasiz, o'ynaysizmi o'zi deyapsizlar. Yo, atelatdan qilyapsiz, Aror aka deyishingiz mumkin. Yo'q. Просто так burila, hali drift qilib burilaman deb qolibdi. Aror aka, shunisi qilmang deyapsizlar. Qilishga majburman akalar, chunki qiyin kelib ketadi akalar. Hop, bu safar yaxshi o'tdik. Lekin keyingisida akalar ko'raman. Keyingisida akalar qilaman. Javob. Hop, Aror aka, yana urilib ketasiz deyapsizlar. Vata! Bu safar qattiq drift qilaman. Ha, короче. Gataran. Bu degani yaxshi o'tding, birinchi degani. Yana urilib ketmasinglar. Hop. Vata! Ko'ryapsizlarmi, akalar? Drift. Oy oy oy. O'zingni bos. Hop, yaxshi ketyapmiz, akalar. Hozirchalik yaxshi. Sekin. Sekin. Vata! Deb burilmaymiz, shapaq etib ketaveramiz, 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 ketaveramiz. Hop. Давай, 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 давай. 60 metr qolibdi. Vata! Voy, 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 voy. Manda aytmas, akalar. Ateletdan qilganim ham yo'q. Rul ishlamay qoldi. Drivingda rul ishlamadi. Voy dale. Rul ishlamadi, ishonmanglar. Baqa burmoqchi edim, burilmadi hattoki. Qanday qilib, ey akalar? Voy voy voy, sekin o'zingni bos, qo'rqitma odamni, qo'rqib ketaman просто. Qo'rqinchli o'yin emas, lekin hali urib ketishdan qo'rqasan da odam degan. Haqiqatdan shunaqada. Yo, haqiqatni yo'q. Akilatdan qilyapsiz, Ahror aka, boring yo'qaning, ko'zimga ko'rinmang deyapsiz. Ichlaringni endi. Kommentariyga yozgan do'stlar, endi bilmadim, men to'g'risi ancha. Vata! Hozir men sizlarga o'shani ana qilishimni ko'rsataman. Shunda va va Ahror aka, вообще legendasiz, tachi zo'rsiz, sizdan zo'r edi borasizlar, xayrullah. Yana rul ishlamay qolsa bo'ldi. Vata! Voy voy voy, ko'ryapsizlarmi, akalar? Voy, Ahror aka, вообще zo'r, bunaqa narsani ko'rganmiz, nima yana ko'rsatyapsiz deyishi ham mumkin. Vata! Voy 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 voy. Yana rul ishlamadi, akalar. Yana rul ishlamadi. Nimaga? Boshqa mashina yo'qmi? To'g'ri. Rul ishlamadi, akalar, nimaga? Yo, meni qo'lim qancha qo'ygan. Bilmadim. Ha, bu shunaqa ekan. Ha, plus yana ishlayman, akalar, ishlayman. Xo'p. Yaxshi ketyapmiz. Qatli. Poy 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 o'ynayapmiz demayman-u. Bo'ldi, akalar. Jim ketamiz. Просто deb mashinada biz qayerga ketyapmiz? Toshkentga qarab ketyapmiz, короче. Toshkentga yo'l oldik, короче. Voy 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 voy. Sekinroq. Hop, yaxshi. Yaxshi, yaxshi, baby. Hozirchalik yaxshi ketyapmiz, hozircha qoch o'le, o'le. Mana shu Mercedes bo'ldi, akalar. Ya Mercedes yo'q, nima edi? Короче, qanaqa ana shunaqa mashinada bo'ldi, hali prezidentlar yuradigan bo'ldi. Короче, ya, Bat endi bilmayman qanaqa. Короче, endi yo'lda yoqda ketmay. Vacha! Voy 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 voy. Ha, yo'lda yoqda ketmay, o'l, undan ko'ra trassada yurib o'zing nima qilaver. Piyodalar yo'lakchasida ketib qo'yaver. Bu safar, akalar, yanglishmayman, akalar. Yanglishmayman. Sekin ketaveramiz, akalar. Shoshgan ish qayga shoshar? Shoshganing bilan nima qiladi? Voy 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 voy, buril. Voy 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 voy. Ha, o'la. Yana rul ishlamadi. Yana rul ishlamadi. Ahror aka, bu o'yin rul sizga to'sqinlik qilyaptimi yoki ishlatilmayaptimi yo sizga bo'ysunmayaptimi deyishingiz mumkin. Bilmayman endi to'g'risi, nima qilyapti to'g'risi. Vacha! Vo, ko'rdinglarmi? Drift dribble, akalar. Vo, Ahror aka, вообще zo'rlaklarni bosamiz sizga deyapsizlar, akalar. Ichingizdagi qarg'averyapsizlar. Ilohimni, o'lim avariya bo'lib ketyapsizlar. Hazillashdim. Hop. Yaxshi ketyapmiz hozirchalik. Qatl. Vacha! Bu yoqqa yurish kerak edi. Uzr, akalar. Voy voy voy. Hozir uzr, akalar. Voy, biror. Ko'rdinglarmi, akalar? Mendan zo'r yo'q. Voy voy voy. Voy, tomog'im. Gapiramay qoldim, uzr, akalar. Bu yoqda endi burilmay qo'yar, bu yoqqa drift qilmay qo'yar, bu yoqqa hozir yana drift qilib yana sharmandamiz chiqmasin. Vacha! Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa edi, bu yoqqa edi, loy eshak. Voy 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 voy, yo'lingga qarab, men eshak, men burilyapman. Agar aka, unda bas sizda ayb o'zi asli olganda deyapsizlar. Mana bir drift qiling. Voy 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 voy, ko'rdinglarmi? Voy, akalar, finish chizig'iga yetib keldik, akalar. Va nihoyat drift qilmoqchi edim bo'lmadi. Ko'ryapsizlarmi, akalar? Yetib kelaman dedim, yetib kelaman dedim. Mendan zo'ri yo'q, akalar. Endi mendan zo'ri yo'q. Давай svetofor anaqasi. Ey, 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 mana shu sotaman. Hop, burilish. Wow, вообще legenda bo'lib qattan kuchayib keldi. Tezda deyishinglar mumkin. Kuchayman dedi ama. Hazillashdim. Xo'p, endi hazil. Endi akalar, ko'p gapiraverayotgan bo'lsam, parvo qilmaysizlar. Ha, Xudoga shukr, to'g'ri ketmabman. Endi akalar, videomiz yoqayotgan bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar. Mehnatimizni qadrlagan holda. Endi sizlar kuldirish maqsadida shunday deyapman. Vacha! I vale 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 vale. Voy voy, akalar, jichcha qo'ldi. Ko'rdinglar? E, amma a, yetib ketdi akalar. Qadimiy mashinani mashinga qo'yamizmi? Shunaqa? Да, конечно, mashina qo'yamiz. Buni orqasiga qo'ysak bo'lmasmi, Ahror aka deyishingiz mumkin. Bo'lmas ekanda. Lekin muvozanat saqlab, Nega urib? To'xta. Nega urib? To'xta. Nechi? To'xta. Nega uramiz? Aha. Voy voy voy, nega uramiz? Aha. Aha. Rega endi. Aha, xo'p, yaxshi. Yana ikki bo'ldi. Endi ko'rib, vacha! E, to'xta, to'xta. Ana, ana, ana. Bo'ldi. O, ana mashinani cho'tga qo'ydi akalar. Ko'ryapsizlarmi akalar? Yo, akalar, bunday qilaylikmikan akalar? Давайте. Ey, стоп, KAMAZ, KAMAZ, давайте, KAMAZ. KAMAZda nima qilamiz? Да, bismillah deb. Endi KAMAZda drift qilamiz akalar. KAMAZda drift qilmasak bo'lmaydi akalar. Вообще bo'lmaydi akalar. Vacha! I Hazillashmang akalar, KAMAZda drift qilmay qo'yaverganmiz, biz uchun noqulay ekan. Demak, man erkak kishi bitta gapiradi akalar. KAMAZda drift qilaman dedim, drift qilaman. Ha, akalar. Like bosinglar, da. Да, like bosishmanglar. Qo'yasizlar akalar, like bosinglar, ruslar. Avvalo hazillashmang akalar, like bosmasizlar. Просто так like'ni bittasini bosibsizlar, ikkinchisini qaytarmasizlar. Ha, shunaqa. Bekorga urib ketmadimi? Bekorga urib ketmaganda akalar, hozirda. Like bosing. Abba, bu yoqqa urilishmi? Vacha! Всё, man gapirmasa ketaman. Ha, yana bitta gap. Telegram kanallarimiz bor. Instagram sahifalarimiz ham bor. Nimaga? Shunchalik ham ustingiz kamas bo'ladimi? Ay, короче, nima shularga obuna bo'lib bemalol qilaverasizlar. Vacha! Voy voy voy! Опа, qilib birinchi marta qilib. Endi bitta qilaman. Yo, adashman akalar. Adashma, sig'almas ekanman, sig'almas ekan. Umrim davomida hayotda sig'almas. Mana bunaqa oraliqchadan. Nima sig'alma? Haqiqatan sig'maydi-ku emas. No, endi sig'ishi mumkin, ha, короче. Ha, короче, yana aytmiz kerak. Короче, yana aytmiz. Опа, qilib yo'limiz zo'r o'tdi akalar. Вообще to'g'ri zo'r o'tdi akalar. Ko'rasizlar, endi hop, endi sekingina burilamiz. Endi battan sekin burilib qo'yaylik endi. Menda zarur yo'l qoidasiga amal qilyapsiz deyishinglar mumkin. Qo'y, qo'y. Ay, yo'l qoidasi nima o'ylab? Ash KAMAZda bir amalga yetib olmasam bo'lmaydi shekilli. E, bunday qilib. Ha, mana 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 mana. Shunday qilsa shekilli, shu to'g'ri. Hop, bunday burilib, o'zingni bosib. Tashqaridan qaraganda KAMAZ juda ham kichkina, ya'ni yo'l katta deydi, lekin ichi katta deydi. Yana sekin. Nima sekin yursa, Ahror aka deyishinglar mumkin. Deyapti. Voy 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 voy, sekin. Ko'rasizlarmi akalar, orqasi urilishga jichcha qoldi akalar. Yarim santimetr ham qolmasligi ketib qoldi. Qaysi? Hop, yaxshi ketyapmiz hozirchalik. Yo'q, Lamborghini-yu. Опа, akalar, mana bu ham Lamborghini. Опа, yana Lamborghini. Voy voy voy. El Lambar. Qach, qach, qach. 8 yo'lga ketaylik akalar. Давайте bo'ldi. Давайте mana bu yo'lda boramiz bunaqasiga. Давай, ketdi. Ko'rasizlarmi akalar, meni driftchi. Hayotda bunaqa driftchi topolmaysizlar. Hayotda bunday driftchi topolmaysizlar akalar. Mendan boshqa zo'ri yo'q. Zo'ringlarni chaqiringlar. Kim o'ynaydi men bilan? Voy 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 voy, hazillashma akalar, hazillashma. Yana birortasini kommentariyga yozib, "Voy, men bilan o'ynaysanmi?" deb yozolmanglar akalar. Hazil tariqasida aytyapman akalar, hazil. O'zi hech qanaqa o'yinni moddiy eplanmayman. Voy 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 voy, ana ko'rasizlarmi akalar, yana chalib qolsak. Voy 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 voy. Yo'q. Buni qanaqa mashina endi? Nomini yozg'ich. Ma'lum, bilmadim. Lekin ana yashil karislarning mashinasiga o'xshaydi-yu. Oppa qilib. Voy, va o'zimizni jip, akalar, o'zimizni jip. Ko'rdi, mana o'zimizni jip. A, bu Kamaz o'zimizniki akalar. Yo, ozgina tegizam shunchalik xatomi? Mana o't. Ne qil? Ne qil? Bo'lmayapti, akalar, mana bu, ha, bor ekan, endi qil, akalar. Hop. Ey. Ya, nima yurmayapsan, ey? Ha, sina so'san. Qatrlar, akalar. Bo'ldi. Ancha asab ketdi, lekin hozir shuni ustida вообще to'g'risida drift qilaman. Ay, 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 ay. Shu chaqaloq turasan. Ey, ko'zingga qaramang, shoptoli. Loy, chalg'ozorlik ketardimi? Aspala zotimga ravona bo'lgan deb ketardim bir joyga. Ay. Yog'ini yana tushuntiraman, yana tushuntiraman. Shunga o'rgan qilib. Vocha! Mana shu yerdan to'g'ri burilsanglar, haligi drift qilsanglar bo'laveradi-yu, faqat muvozanatni yo'qotadi, haligi rulni qo'yib yuborganda. Voy, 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 voy. Voy, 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 sekin qo'rqitma odamni, hayajonlantirma. Hayajonlantirma deyatgandim, bu bo'lsa hayajonlantirishni qo'rqitdi odamni. Aka, вообще-то zeriktirib yubordingiz. Videoyingiz ham o'zizga o'xshagan besunaqa ekan. Boring, yo'qolib keting, sizga layk bosing va obuna bo'lma, obunani qaytarib olaman deyapsiz. Ishlaringizni meni haqorat. Nima? Endi ko'rasizlarmi, akalar? Men bilaman-da, men bilmasmidim. Mana bu befarosat drivingda tekuvda, mana o'zbekistonlik tekuvda rul ishlamayapti. Sharmanda qilib, mana o'zimizni O'zbekistonni tekuv. Ay, mashina o'ynayapti. Bu yoqilg'i tugab qolish ekan. Ya'ni bunda ko'p, ya'ni bunda hali manzilgacha yetib borgunimizcha yoqilg'i tugab qolar ekan. Ammo biz manzilgacha yetib. Yoqilg'i tez ketyapti. Voy, zo'r dil qildim. What? Voy, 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 voy. Opa, akalar, ko'ryapsizlarmi, akalar? Hep. Kim hayotda shunday drift qiladi? Hayotda emas. Kim o'yinda shunday drift qiladi? Ha? Kim? Hech kim. Hech kim bunday drift qiladi. What? Ey, voy, voy, voy. Ko'zlama guli. Hop. E. Hop, qani. Danguranga dungur, dunguranga dungur, danguranga dungur, dunguranga dungur, dunguranga. I. Wow. I. Vay. Hozir nima bo'ldi? Vayda, yoqilg'i tugabdi, akalar. Vay, ko'rmay qo'yganimiz o'le. Drift qilmay o'l. Drift qilganidan ko'ra undan ko'ra tezroq yursang o'larmiding? Deyapsizlar. Itlaringizda men. Ay ay. Mayli, akalar, shu yerda videomizni tugatamiz, akalar. Bo'lmasa videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, layk bosib obuna qo'yinglar. Xayr, salom olsin. Siz bo'lsa kelasi videogacha ko'rishguncha joningiz sog' bo'lib qolamiz. Layk bosinglar, obuna bo'linglar. Obuna bo'linglar, layk bosmanglar. Xayr.